Taksi MMA kanalının bugünkü menüsü. Habib Nurmagomedov Jack Paul'ga cevap verdi. Piotr Jan ve Aljamain Sterling janglarida onunla intervyu verdiler. Og'ir vazn chempionni Ganuyan intervyu verdi ve barcha asosiy savollarga cevap verdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Har kuni video bo'layotgani uchun bitta dahshat like. Bizga bo'lsa boshladik do'stlar. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC'da og'ir vazn chempioni Francis Ngannou eslatib o'taman, u asli Afrika, ya'ni Kamerunlik, ammo u Fransiyada ko'p vaqt yashagan va o'sha yerda o'zini faoliyatini boshlagan. Uning gaplariga ko'ra, Silgam bilan jangidan oldin u tomonga tanqid bo'lgan ekan, ya'ni Fransiya jurnalistlari tomonidan, ya'ni u Fransiyadan keyin Amerikaga mashg'ulotlar o'tkazishga ketgani uchun. Fransuz ommaviy axborot vositalaridan menga yomon munosabat edi, chunki men fransuz bilan jang qilgandim. Fransiyada agar g'olib bo'lsang, asli kamerunlik bo'lgan fransuzsan deyishadi, yoki oddiygina fransuz. Mag'lub bo'lsang, sen kamerunliksan. Bu safar men haqiqiy fransuz bilan jang qildim. Chunki ular shunday gaplar qildilarki, xuddi yaxshi odam yomon odamga qarshi kurashayotgandek qildilar. Ovo shunday ishlaydi. Jangdan keyin hamma fikrlarini o'zgartirdi. Ko'pchilik asli kamerunlik bo'lgan fransuz o'zini titulini saqlab qoldi deb yozib chiqardilar. Albatta, bu ovni boshqara olmaysiz. Ammo nima bo'lishiga qaramasdan, Fransiyada muxlislarim juda ham ko'p, shuni bilaman. U yerda meni yaxshi ko'radigan odamlar bor va bu narsa ahamiyatga ega. Men bu odamlarni taqdim etaman. Fransiyada meni muxlislarim, do'stlarim, hattoki meni oilam bo'lishga ulgurgan odamlar bor. Mana shu sababdan men Fransiyani yaxshi ko'raman, deb aytib o'tdi og'ir vazn chempioni Francis Ngannou. Piotr Jan keyingi raqib Aljamain Sterling jangini oldin juda ham qaltis intervyu berdi uning gaplari. Men birinchi jangimizni ko'rsam, men tushunmoqdamanki, bizning revanshda u menga hech nimani ko'rsata olmaydi. Endilikda men to'liq sog'lom bo'lganimda hamma 100% ga yaxshi o'zimni his qilmoqdaman. Unda katta imkoniyatlar yo'q, shuni bilaman. Men birinchi jangda har bir yaqin jangida g'olib bo'lgandim. Bu meni bo'ynim og'riganda shunday bo'lgandi. Bu haterlar stavkada pul yutqichlarini ko'rish kulguli bo'ladi. Ya'ni ular Piotr Jangga qo'ysalar, men undan keyin uni yo'q qilaman. Bundan tashqari uni yuziga tupurib, men sizlarga aytganman-ku deya olaman. Bu bola meni bosqichimda emas. Yusada uni ko'proq tekshirishga o'tganini ko'rdim. Bu narsa juda yaxshi. Men ishonchim komil bo'lishni xohlaymanki, ya'ni bu kalamuz jangimizdan oldin hech nimani iste'mol qilib qo'ymasligi kerak. Kim biladi, bizni birinchi jangimizdan oldin nima bilan o'zini to'ldirgan, deb aytib o'tdi Aljamain Sterling. Bu paytda bo'lsa Piotr Jan jonli efirda intervyu berdi va uni ham aytgan gaplarini bitta dialog qilib aytib o'taman. Jang qilamiz va hamma savollarni yopamiz. 9-aprelda Sterling yig'laydi. Bolalar, hali faoliyatimni tugatmayman, hali jang qilaman. Hamma odamda o'zini vaqti bor, o'zining cho'qqisi bor. Shunga hozir jang qilmoqchiman. Hozir xohish va kuch bor, keyin ko'ramiz. Chunki sport, turnirovka, bu hammasi mening ishim, men yoqtirgan ishim, mening hobbim. Bu men shug'ullanadigan narsa, maksimal e'tiborimni bergan narsa. Bu o'zimni professional karyeram. Chunki boshqa narsa haqida o'ylamayman. O'ylayman ortiqcha xayollar kerak emas va hammasi yaxshi bo'ladi. Faqatgina ishga professional yondashish kerak. To'g'ri tayyorlanish kerak, to'g'ri sparring partnerlarni izlash kerak, deb aytib o'tdi Piotr Jan. Albatta do'stlar, bu jang haqida o'zingizni fikringizni bildiring. Piotr Jan va Aljo revanshda sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. Blogger boksyor esildi bo'lsa Habib Nurmagomedov jangga chaqirgandi, ya'ni uni promotionda jang qilish uchun. Habib Nurmagomedov bo'lsa intervyu berdi va bunga javob berdi uning gaplari. Jake Paul MMA'da menga qarshi 1-2 daqiqa ushlanib turgan bo'lardi. U men bilan jang o'tkazaman deb o'ylamoqda, ammo u ozgincha kechikdi. Men uni MMA bilan shug'ullanayotgan videosini ko'rdim. U hali ko'p narsa ustida ishlash kerak, deb aytib o'tdi Habib Nurmagomedov. Albatta do'stlar, bu haqida gaplashgan, ya'ni bu narsa ehtimoli kam ularning jangi bo'lishi va Habib Nurmagomedov bunga javob berdi. Albatta bu intervyu uni to'liq versiyasi ham bor, ya'ni u barcha savollarga javob bergan. Agar xohlasangiz, buni dahshat dublyaj qilib ertaga chiqaraman, ya'ni 10-15 daqiqalik video bo'ladi. Shu sababdan hamma sizga bog'liq pastda kommentariyada yozib qoldiring. Bundan tashqari videoga like bosing, shundan men sizlar bu videoni xohlaysizmi yo'qmi bilaman. Va albatta do'stlar, bugungi xabarlar haqida o'zingizlarning fikringizni pastda yozib qoldiringlar, hammasini o'qiyman va albatta hammaga javob berishga bugun harakat qilaman. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular. Do'stlar, yoqqan bo'lsa like bosamiz, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling.